poytaxtimizning mirobod tumanida jinoyat qidiruv boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbir jarayonida qo'lga olingan shaxs bir nechta manzilda joylashgan giyohvandlik moddalar laboratoriyasidan foydalanib sintetik giyohvandlik vositalarini ishlab chiqarish bilan shug'ullanib kelgani ma'lum bo'ldi ana shunday manzillardan biri yashnobod tumanidagi ko'p qavatli uylardan birida aniqlandi shuningdek fuqaroning toshkent viloyatida joylashgan xonadoni ko'zdan kechirilganida sintetik giyohvandlik vositalari turli xil konteynerlar qo'lqoplar tarozi gazga qarshi niqoblar borligi aniqlanib ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olindi chiqib keti bo'lmasdi уже tahdid <tip to the world> bo'lib <tip> tahdid <to the> bo'lardi shantaj qildimmidi ha shu kuni birinchi laboratoriyadan to'rt kilogramm sakkiz yuz gramm ikkinchi xonadondan to'qqiz kilogramm to'qqiz yuz to'qson besh gramm jami o'n to'rt kilogram yetti yuz to'qson besh gramm umumiy narxi taxminan bir million aqsh dollariga teng sintetik giyohvandlik vositasi aniqlanib xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi